Hindiston telekanallarida hind aktyori va dunyo yulduzi bo'lmoq Shohrux Xonning ahvoli og'irligi haqida videolar tarqalmoqda. Videolarda Shohrux Xon ahvoli og'ir holatda shifoxonada yotgani va uning oila a'zolari esa tashqarida yig'lab kutib o'tirganini ko'rishingiz mumkin. Ma'lumot o'rinda, Bollivud qiroli bo'lmoq Shohrux Xon ayni kunlarda 58 yoshni qarshi olgan. Shohrux Xon ijrosidagi filmni tomosha qilmagan, undagi qo'shiqlarni qo'shilib xirgoya qilmagan tomoshabinni hind filmlari muxlisi deb atab bo'lmaydi. Shohrux Xon o'zining karyerasini 1992-yili Devona filmidagi ijrosidan boshlagan. 32 yillik faoliyati davomida dunyoning turli burchagidan muxlis orttirishgan, millionlab tomoshabinlar qalbini zabt etishga muvaffaq bo'lgan. 55 yoshga to'lganda dubaylik muxlislari shahardagi Burj Xalifa osmonopar binosi orqali unga tabrik yo'llagani buni yana bir bor isboti hisoblanadi. Yoshi o'tayotgan bo'lsa ham buyukligini yo'qotmagan. Nafaqat aktyor, balki rejissyorlik faoliyatini ham olib bormoqda. Shohrux Xon 2 o'g'il va 1 qizning otasi hisoblanadi.